Mana bu bir oylik xizmat haqqingiz. Shuncha joydan chaqirib qo'yib, bugun ko'risholmasmish. Kimga gapiryapman o'zi? Bugun Husniya bilan uchrashuvim bor edi. Voy xudoyim, odam shunaqa uchrashuvni ham esidan chiqaradimi? Hech bo'lmasam eshitarsiz a? Endi baribir u boshliq. Siz hozir gapirdingizmi? Yoki men aqldan ozdimmi? Biror orzungiz bormi o'zi? O'tmishingiz shunchalik qayg'ulimi? Ha. Bir umr esdan chiqmaydigan darajada. Bu rostdan seni oyingmi? Men tan olinmagan tuyg'ular uchun javob bermayman. Endi iltimos, meni tinch qo'ying. Bu meni hayotim. Turmush o'rtog'im bo'lsang, xohlaganingcha pul beraman. Demak, bularni bari bekorga emas ekanda.